Assalomu alaykum Akuka kanalining barcha obunachilari, barchalarga yaxshi kayfiyat va omad tilagan holda yana sizlar bilan biz Akuka komandasi bo'ldi. Aziz obunachilar, bugungi avtomashinalarimiz 10 dona oppoq Damas hamda ko'rib turibsizlar 1 dona Hyundai Sonata va 1 dona 577 avtomashinasini o'z egalariga topshiramiz va ular bilan tanishib, yutuqlarini o'z qo'llariga bersak. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelibsizmi? Qayerdan keldingiz uka siz? Bulobosh. Aha, siz bilan kim keldi yana? Amakim. Qani, nimaga bu yerda turmayapti? Telefonda gaplashamiz. Ha, mayli. Xo'p, Andijon viloyati Buloqboshi tumanidan. Aha, o'yinimizda kim ishtirok etgan? Dadam Rossiyadan. Aha, ismlari kim akamiz? Siz bilan. Xo'p, telefon qildimmi, mashina yutib oldim Akuka kanalidan deb. Shu gaplashib 60-chi turda g'olib bo'lgan ekan. Keldik. Ishonch bo'ldimi? Bo'ldi, ishonch haqqoniy ekan. Ukamiz ozgina gapga yo'roq ekan. Mayli, nima ham deymiz, barcha obunachilarga omad, tashagan pullariga hamma rozi bo'lsin. Bular avtomashinani olishni xohlamadi. Bular aziz obunachilar avtomashinani olishni xohlamadi. Bizga pul degan uchun biz mana va'da qilingan pulni akamizni o'g'illari kelibdi, topshiryapman. Uka, qo'llaringiz bilan oling. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kuningizlarga nasib qilsin. Xo'p, endi obunachilarga tilakni o'zim bildirib qo'ydim. Gapga yo'roq ekansiz. Issiqda sizlarni ham ko'p ushab turmaymiz. Yutuqlar qulluq bo'lsin. Yaxshi kuningizlarga ishlatinglar. Keyingi avtomashinamiz egalari kim? Egalari sizlarmi? Yaxshimisizlar? Yaxshi kelibdilarmi? Assalomu alaykum xolajon. Yaxshimisiz? Bu yoqqa o'tib olasiz? Xo'p, sizlar qayerdan keldinglar xolajon? Xorazmdan. Xorazmdan. Aha. Xorazm viloyati? Bog'ot. Bog'ot tumanidan. Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'lim. Ismlari kim? Hakimjon. Siz kimi bolasiz? Ukasi. Ha, telefon qildimmi mashina yutib. Akamiz ismlari kim? U yoqda nima ish qiladi? Hakimjon, pogrudchik bo'lib ishlaydi. Shafyor. Xabaringlar bormi bizning kanalda ishtirok etayotganidan? Yo'q. Biz to'satdan eshitib qoldik, xursandchilik bilan. Biz 3 yildan beri o'ynayman. U ko'p vaqtdan beri o'ynaydi ekanmi shu o'yin. Eski obunachilarimizdan. Aha, ishonch bo'ldimi xolajon? Nimaga xursandmasizlar? Xursandmiz. Ilohim xursandchilikka yetkizsin, mashinalar qulub bo'lsin xolajon. Maza qilib yaxshilik kunlaringizga haydinglar. Endi siz obunachilarga tilaklarni yetkazib qo'yamiz xolajon ozgina. Tilaklarimiz tashag'an obunachilar qullaringizga rozi bo'linglar. Ilohim sizlar ham shu keyingi oylarda o'tish nasib etsin. Zo'r ishonchli ekan. O'yinlaringizga muvaffaqiyat, halol, yaxshi o'yin ekan. Utinglar. Hamma yaxshi niyatda o'ynasin, yutsin. Omad tilayman menga. Katta rahmat. Mashinamiz yoqdimi? Ha, zo'r mashina. Bo'l, yoqqan bo'lsa men avtomashinani kalitlarini topshiryapman. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kuningizlarga nasib qilsin xolajon. Oling qo'llaringiz bilan maza qilib oldilarini to'ldirib, maza qilib haydab yuringlar. Yutuqlar qulluq bo'lsin. Yaxshi kuningizlarga nasib qilsin. Sizlar ham rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'p, Damaslarga o'taveramiz. Damaslar qulluq bo'lsin tog'ajon. Sizlar qayerdan keldinglar? Samarqand viloyati Toyloq tumanidan. Aha, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'lim Hakimov Alibek. Rahmat sizlarga ham, o'ng'ayim buyursin, sizlarga ham buyursin. Xalq xizmatini halol mehnat bilan qilib qo'yapsiz. Rahmat sizlarga. Rahmat sizlarga ham ishonch uchun. Sizlarga ishonamiz. Xo'p, akamiz nima ish qiladi yo'qda tog'ajon? Titrda ishlaydi. Telefon qildimmi, mashina yutib oldim deb. Telefon qildim, mashina yutib oldim. Rahmat sizlarga, baraka to'g'ri bo'lsin. O'g'lim niyatlarining bo'ldi. Rahmat. Mashinalar qulluq bo'lsin tog'ajon. Yaxshi kuningizlarga nasib qilsin. O'z qo'llaringiz bilan oling. Damas avtomashinasi kalitlari Samarqand Toyloq tumaniga nasib qilgan ekan. Yaxshi yetib olinglar, sog'-salomat mashinalar. Quluq bo'lsin. Issiqda ko'p ushab turmaymiz bularni ham. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi kelibdilarmi tog'ajon? Mashinalar quluq bo'lsin. Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'zim ishtirok etgan. Ha, o'zingiz ishtirok etgan. Unda siz bilan gaplashamiz ekanda. Quluq bo'lsin mashinalar tog'ajon. Qayerdansiz? Men Xo'jaobod, Andijonda Xo'jaobodda yangi chekidan bo'laman. 3 yildan beri o'ynayman bu anaqaga. Kelishdan oldim, bir kun oldim pulini to'lab kelavordim men. Uyga kelganimdan keyin, kelgan kunim, kelish kunim soat 1 da telefon qilishdi, Damas bilan tabrikladi. Allohga shukr. Mana Damasni olib turibmiz. Hamma yaxshi. Podpischilarga ham omad, ishonch. Avvalambor, ishoninglar, yutinglar, maza qilinglar. Hammalarga, hammalar rozi bo'linglar, tashagan pulinglarga.
hammalarga omad tilayman. Doim avvalambor Allohga ishonish kerak. Ishansanglar, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, ayolingiz biladimi, tog'ajon? Qulubasin xolajon mashinalar. Qanday taassurotlar bo'ldi endi? Yaxshi taassurotdamiz, xursandmiz. Erim har doim omad tilayversin. Ilohim. Shu mashinalar yaxshisidan ko'p yutib yuraveradik. Mashinalar muborak bo'lsin. Xo'p, tog'ajon Damas avtomashinasining kalitlarini topshiryapman. Aziz obunachilar, Andijon viloyati Xo'jaobod tumaniga nasib qilgan ekan. Oppoqqina Damas, quluq bo'lsin. Yaxshi kuningizlarga nasib qilsin. Maza qilib haydab yuringlar. Yutuqlar quluq bo'lsin. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham oppoqqina Damas avtomashinasi bo'lib. Assalomu alaykum, tog'ajon. Yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldinglarmi sizlarda qiynalmasdan? Tog'ajon, sizlar qayerdan keldinglar? Samarqand. Pastorgon tumani. Samarqand viloyati Pastorgon tumanidan. O'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'lim. Ismlari kim akamizni? Zayniddin Aloqulov. Telefon qildimi, mashina yetib oldim aka kanaldan deb. Ha, mashina yetib oldik deb. Ishonmadi, qoldi. Keyin internetga videoga tushdi. Samarqandga juda ko'p mashinalar topshirganmiz, tog'ajon, pulli yutuqlar, mashinalar juda ko'p borgan. Rahmat, mana shunday o'rinlar tashkil qilibsizlar. Nasib bo'lsa bundan ham yaxshi-yaxshi katta-katta boshlanglar, yutsinlar, o'ynasinlar. Ishonch hammadan ulug' narsa. Ishlaringizga omad, barakasi ko'proq bo'lsin. Yutuqlar kulli bo'lsin, tog'ajon. Damas avtomashinasi Samarqand viloyati Pasturg'on tumaniga nasib qilgan ekan. Akamizni dadalari kelibdi avtomashinani olish uchun, men topshiryapman. Kulli bo'lsin, Damas avtomashinasi. Yaxshi kuningizlarga nasib qilsin, tog'ajon. Sog'-salomat yaxshi yetib olinglar. Kulli bo'lsin, Damaslar. Xo'p, keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinasi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldinglarmi? Sizlar qayerdansizlar? Samarqand viloyati, Payariq tumanidan. Payariq tumanidan. Oilamizda akam ishtirok etgan Rossiyadadir. Ismlari Elyor. Shu hammaga omad tilaymiz. Haqqoniy o'yin ekan. Shu hamma ishtirok etsin, hammaga omad. Xo'p, nechta bilet olgan ekan bu turga? Xabaringiz bor? Ikkita bilet olganlar. Ikkita bilet olgan, bittasiga Damas chiqqan. Ha. Shunday. Albatta, Damas avtomashinasi, bu safargi Damas avtomashinasi ham Samarqand viloyati Payariq tumanimi? Ha, Payariq. Payariq tumaniga nasib qilgan ekan. Akamizni ukalari kelibdi avtomashinani olish uchun. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kuningizlarga nasib qilsin. Endi obunachilarga tilaklar yetkazib qo'yamiz. Akaning nomidan, oilaviy o'zingizlarning nomingizdan. Hammaga rahmat, kattakon. Haqqoniy o'yin ekan, hammaga omad. Yana o'ynaydiganlarga omad tilab qolamiz. Oilamiz nomidan, akam nomidan omad tilaymiz. Mashinalar qulluq bo'lsin. Yaxshi yetib olinglar, maza qilib haydab yuringlar. Yaxshilik kuningizlarga. Qulluq bo'lsin. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Damas avtomashinasi. Egalari kim? Assalomu alaykum, xolajon. Qulluq bo'lsin mashinalar. Yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldinglarmi? Sizlar qayerdan keldinglar, xolajon? Asaka, Pastvodob. Mahalla. Jon viloyati, Asaka tumani. O'yinimizda kim ishtirok etgan, xolajon? O'g'lim. Ismlari kim? Baxtiyorjon Umrzaqov. Baxtiyorjon. Telefon qildimi, mashina yetib oldim? Ha, yetib oldim deb telefon qilishdi. Xursand bo'ldik. Xursandchilik yetkizsin. Ilohim, xayrli bo'lsin. Hammaga buyurib nasib qilsin yutuqlar. Meni bolalarimga ham nasib qilsin. Bundan ham yaxshilarini yana yutib olishsin hamma niyatlariga yetishib. Sizlarga ham rahmat. Rahmat. Xo'p, Damas avtomashinasi topshiryapman, xolajon. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kuningizlarga nasib qilsin. Doimo yaxshilik kuningizlarga haydab yuringlar. Qulluq bo'lsin mashinalar. Xo'p, keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinasi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, opajon? Yaxshi kelib oldinglarmi? Mashinalar qulluq bo'lsin. Sizlar qayerdan keldinglar? Men Namangan viloyati, Chust tumani, Marzi qishlog'idanman. O'yinimizda kim ishtirok etgan? Xo'jayinimlar. Rossiyadalar, ishdalar. Nima ish qiladi u yoqda? Ismlari kim? Ismlari Abdullayev Xayrillo. Xayrullo akam, bizga Damas avtomashinasi nasib qilgan ekan, avvalambor yutuqlar bilan tabriklayman. Rahmat, ilohim. Akamizni ham ishlariga omad tilaymiz. Telefon qildimi, mashina yetib oldim? Ha, telefon qildilar. Xursandmisizlar? Xursandman. Xursandchilikka yetkizsin. Ha, ilohim. Avtomashina ko'rib turibsizlar, Damas yangi. Xo'p, keyingi Damas avtomashinamiz Namangan viloyati Chust tumaniga nasib qilgan ekan. Akamizni ayollari kelibdi avtomashinani olish uchun. Opajon, tabriklayman. Damas avtomashinasi. Rahmat. Endi obunachilarga tilaklar yetkazib qo'yamiz.
ha ilohim mana shu yaxshi niyat qilganlari mana shu yerga kelganlari ham hammasiga shu nasib qilsin ilohim hammaga nasib qilsin bundan yaxshisi ham nasib qilsin hammaga ilohim sizlarga ham rahmat shu o'yinni tashkil qilgan boshliqlarga sizlarga ham kattakon rahmat ilohim oyoqlaring dard ko'rmasin shuncha qilib sizga shu narsani yetkazib bergan hammaga rahmat kattakon rahmat sog' bo'ling sizlar qulluq bo'lsin yaxshi etvolinglar sog' salomat maza qilib yaxshilik kunlaringizga haydanglar keyingi avtomashinamiz ham damas avtomashinasi assalomu alaykum yaxshimisiz yutuqlar qulluq bo'lsin qayerdan keldinglar farg'ona viloyati furqat tumani karmay mahalla yaqindan ham furqat tumaniga avtomashina topshirgan o'rtog'imiz yashaydi to'g'ri to'ppa to'g'ri havas qilgan ekansizlar mana ha havas qilinadi o'sha insondan so'rab shu o'yinda kirib o'ynaldi inshaalloh alloh nasib qilgan ekan o'yinimizda kim o'ynagan akam o'ynashganlar ismlari kim doniyorjon mamatqulov doniyorjon akamiz o'ynashlar alloh nasib qilgan ekan mana xudo xohlasa farzandlari bilan ahli ayollari bilan keldik endi nima deymiz muborak bo'lsin hammalaringga o'yinlaringga rahmat shunchalik tashkil qilganlaringga shunchalik insonlarga mana moshinali qilib qo'yganlaring uchun sizlarga kattakon rahmat yaxshilik kuninglarga nasib qilsin akajon iloyim aytganlaring kelsin muborak xudo xohlasa ho'p damas avtomashinasi farg'ona viloyati furqat tumaniga nasib qilgan ekan qulluq bo'lsin akamizni akalari kelibdi qulluq bo'lsin yaxshi kuninglarga nasib qilsin sizlarni ham omadlaringni bersin yanada shu o'yinlaringni rivojini bersin allohdan so'raymiz qancha qancha insonlarni yo'qdan bor qilib moshinalar qilganlarchi sizlarga ham kattakon minnatdorchilik qulluq bo'lsin moshinalar rahmat qulluq sizlarni ham ko'p ushlab turmaylik rahmat moshinalar qulluq bo'lsin qulluq bir dona damas avtomashinasini egalari uzoqroqdan surxondaryodan yetib kelyapti kelishi bilanoq yutuqlarini o'z qo'llariga beramiz hammanglar tashlagan pulinglarga albatta rozi bo'lib o'ynanglar sizlar ham shular qatorida avtomashinalarga ega bo'linglar barchaga birdek omad sizlar bilan aka uka komandasi bo'ldi aka uka aka uka siz bilan birga doimo quvonchlar olib kelar sizga aka uka aka uka siz bilan birga xonadoningiz quvonchi biz bilan birga aka uka aka uka siz bilan birga doimo quvonchlar olib kelar sizga aka uka aka uka aziz obunachilar bilasizlar biz avtomashinalarni o'z egalariga topshirdik va keyingi navbat 56 va 58 tur glani prizlarimiz 10,000 dollardan 2 dona pul yutuqlarini o'z egalariga topshiramiz va bular bizni hozir yonimizda turibdi ular bilan tanishib yutuqlarini bersak assalomu alaykum yaxshimisiz xolajon yutuqlar qulluq bo'lsin yaxshi kelib oldingizmi sizlarda qiynalmasdan siz qayerdan keldingiz xolajon xorazm xorazm viloyati bog'ot tumani dehqonbozor qishlog'ida o'yinimizda kim ishtirok etgan o'g'lim jamshid behudiyarov yusufbay o'g'li ishtirok etgan 10,000 dollar pul yutug'ini yutib olgan telefon qildimi onam anaqa pul yutib oldim pul yutib oldim deb quvonib telefon qildi telefonda gaplashdik bizlar ham quvondik oilamiz a'zolari bilan doim yaxshi kunlarga buyurdi iloyim to'ylarga yaxshilik kunlariga nasib qilsin ho'p xorazm 56 tur glavniy prizlarimiz xorazm viloyati bog'ot tumaniga nasib qilgan ekan akamiz o'zi bizni o'yinimizda ishtirok etgan va 10,000 dollar pulli yutug'ini qo'lga kiritgan onalari kelibdi xolajon topshiryapman qulluq bo'lsin yaxshi kuninglarga nasib qilsin doimo yaxshilik kunlaringlarga ishlatinglar akamizni ham ishlariga omad tilab qolamiz sog' salomat yashab yetib oling xolajon assalomu alaykum yaxshimisiz tog'ajon yaxshi kelib oldinglarmi siz qayerdan keldingiz men surxondaryo viloyatidan ziroat tumanidan o'yinimizda kim ishtirok etgan o'g'lim ismlari kim muhriddin muhriddin akamiz telefon qildimi pul yutib oldim telefon qildi ishonmadim keyin qayta qayta qaraganiga ishondim yaxshi bo'ladi buyursin hammaga omadlaringni bersin ishla 58 turga ishda bilet olgan uchta bilet olgan bir donasiga 10,000 dollar pul yutug'i chiqqan akamizni ishlariga omad ho'p 10,000 dollar pul yutug'ini 58 tur topshiryapman surxondaryo viloyatiga nasib qilgan ekan akamizni dadalari kelibdi qulluq bo'lsin 10,000 dollar yaxshi kuninglarga nasib qilsin to'ylarga yaxshilik kunlarga nasib qilsin bundanda yanayam kattaroq yutuqlarni akamizga tilab qolamiz endi obunachilarga tilaklarni yetkazib qo'yamiz tog'ajon obunachilarga hammasini omadini bersin sizlarga ham rahmat ishlaringizga rivoj
Nima deymiz boshqa? Yaxshi tilaklarda yamlar bo'lgandan keyin. Yutuqlar qulo bo'lsin, tog'ajon. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Maza qilib ishlatib yuringlar. Aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, biz 56 va 58-chi tur glani prizlarimiz 10 ming dollardan pulli yutuqlarini ham o'z egalariga topshirdik. Bizni kuzatishda davom eting. Kimda-kim o'yinimizda ishtirok etmoqchi bo'lsa, biz video tagiga kodlarimizni qoldirganmiz va skaner qiling va original kanalimizga obuna bo'lib o'z omadingizni sinab ko'ring. Albatta, oila budjetiga zarar keltirmagan holatda barchaga birdek omad, yutuqlar kulib bo'lsin. Assalomu alaykum aziz obunachilar, yana bir bor biz endigina avtomashinalarni o'z egalariga topshirib, bir dona Damas avtomashinamiz qolgandi. Ular ozgina uzoqroqdan yetib kelishdi va ular Surxondaryo viloyatidan. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi kelib oldinglarmi? Yutuqlar kulib bo'lsin avvalambor. Sizlarni yo'lda deb endigina obunachilarga ham aytib o'tgandik, ozgina kech qolibsizlar. Yutuqlar bilan tabriklayman avvalambor. Xo'p, Surxondaryoda qayerdansizlar? Muzrobod tumani, Olmazor mahalla. Aha, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'yinimizda o'g'lim. O'g'lingiz ismlari kim akajon? Islombek. Telefon qildimi, mashina yutib oldim. Qildi. Shu kuni birdan prama efirda qildi. Prama gaplashib, o'zlari ko'rsatdilar bizga. Albatta. Shunday dedi, bugun yana ertalab telefon qildi, shu yerga borasizlar dedi, mesta polojeniya tayyorlab berdi, mana yetib keldik. Yo'limiz uzoq edi. O'yinimiz ishonchli ekanmi? Ishonchli o'yin ekan. Rahmat, hammalaringizga omad. Siz onalarimisiz, opajon? Men onasi bo'laman. Qanday taassurotlar bo'ldi? Yaxshi, hech unaqa qilmagan edim, kutmagan edim, hayajonlanib qoldim o'zim. Ishonarli o'yin ekan, hamma o'ynasin. Nasib qilsa musofirdagi barcha yigit opa ukalarga ham, yigitlarimizga ham hammasiga shunday omadlar tilayversin, nasib qilaversin. Sizlarga ham rahmat, hammalaringizga ham omadlaringizni beraversin. Rahmat. Siz kim bo'lasiz, og'ajon? Ochasi bo'laman. Aha. Qanday taassurotlar bo'ldi sizni akaga kanalga nisbatan? Nasibsa hamma yurtdi. Nima deydi? Musofirda yurgan. Musofirda hammasi nasib qilsa mashinalari to'g'ri yurtdi. Rahmat. Yutuqlar muborak bo'lsin. Issiq, juda ham issiq. Sizlar ham issiqda qiynalib kelibsizlar. Sizlarni ko'p ishlab turish niyatimiz yo'q. Yutuqlarni o'z qo'linglarga bersak, aziz obunachilar, biz Damas avtomashinasini Surxondaryo viloyatiga topshirmoqdamiz. Avvalambor yutuqlar quluq bo'lsin. Oppoqini Damas avtomashinasi Surxondaryo viloyatiga nasib qilgan ekan. Mana ukamiz o'zi o'ynagan va ota-onasiga sovg'a qilgan. Men Damas avtomashinasini kalitlarini topshiryapman. Quluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Maza qilib haydab yuringlar. Ukamizni ham ishlariga omad, bundan-da chiroyli yutuqlar tilab qolamiz. Endi obunachilarga tilaklarni bitta chiroyli qilib yetkazib qo'ysak-a, opajon. Siz ayt. Ha, nima deyman, obunachilarga, sizlarga mingdan-ming rahmat. Bundan buyog'i ham ishlaringiz omadini bersin. Musofirda yurgan yigitlarimiz bundan-da zo'rini o'tayversin. Hamisha o'yin bo'layversin. Ishonarli o'yin ekan. Ishondik, malaka keldik. Nasibsa hammaga nasib etsin, bundan ne zo'rini. Rahmat sizlarga. Sog' salomat, yaxshi yetib olinglar, yutuqlar quluq bo'lsin. Aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, biz Damas avtomashinasini o'z egalariga topshirdik. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Akuka komandasi bo'ldi. Barchaga birdek omad. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz aziz obunachilar, sizlar bilan men Abdurasul Akuka Ro'zg'ish kanalining admini bo'laman. 3 yildan beri faoliyatimizni olib boryapmiz va 2000 dan oshiq avtomobillarni o'z egalariga topshirdik. Buni ko'rgan musofirda yurgan Akuka va opa singillarimiz o'yinda ishtirok etishni xohlashadi. Afsuski, original kanalni topa olmasdan boshqa soxta kanallarga aldanib qolishmoqda. Iltimos, shu ko'rib turgan videoingizni podpisatsiya deganini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying, sababi prammoy efirda bo'lib o'tadi o'yinimiz aynan shu YouTube kanalda. Va berilayotgan sovg'alarda ham video roliklari aynan shu kanalimizda bo'ladi akalar. Endi esa o'yinga start faqatgina Telegramdan beriladi, shuning uchun Telegram kanalda topishimizga to'g'ri keladi. Shu ko'rib turgan videolarni kommentariya degan joyga tushamiz va birinchi zakrepit qilib qo'yilgan ssilkani ustiga bosib Telegramga obuna bo'lasizlar. Telegram ham kanal, u yerda sizlarni yozish imkoniyatinglar yo'q, faqatgina berilayotgan videolarni matn tarzidagi sarlohalarni hammasini akalar postlarni o'qib podrobni tushunganingizdan keyin 100% uverin bo'lganingizdan keyingina o'yinga ishtirok etasiz, bo'lmasa aldanib qolishingiz mumkin. Bizning nomimizdan ochilgan o'nlab soxta kanallar bor Telegramda. Hech qachon Telegramga kirib Akuka Ro'zg'ish deb istab yurmang, chunki o'nlab kanallar chiqib keladi. Eng topishda oson yo'li har bitta bizni qo'yilayotgan video roliklarimizni kommentariyasiga tushib, kommentariyadan
birinchi zakrepitka bo'lgan silkani ustidan topasizlar. Yana bitta yo'l akalar, yozinglar shu nomerda 8910002684. Bu WhatsApp nomer. Sahrayn qilasizlar, WhatsApp chiqadi. WhatsAppdan salom deb yozsangiz, sizlarga silka boradi. Bu faqatgina Telegramda topish uchun. Bu WhatsAppga oshcha narsa yozib yurmanglar, chunki birov javob bermaydi. Bu avtorobot o'rnatilgan. Faqatgina sizlarga silka tashab turadi xolos. Iltimos, hoziroq shu nomerni sahrayn qiling va salom deb yozib qo'ying. Bundan oldin boshqa nomer qoldirgandim, u blok bo'ldi u WhatsAppimiz, chidamadi. Shuning uchun iltimos, yangi nomer bu. Salom deb yozib qo'ying, sizga Telegram boradi. Telegramdan kuzatib borasiz, 100% o'yin bo'lganingizdan keyin yana qaytarib o'tapman, keyin o'yinga. O'yinga start berilgan mahal har doim diqqatli bo'lasizlar. Sber kartalarida raqamlari har doim o'zgaradi va ismlar o'zgaradi. Chunki bitta o'yinga bitta Sber karta qo'ydikmi, уже сразу блок bo'lyapti. Shuning uchun har doim kuzatib borishingizlar kerak. Qaysi karta qo'yilyapti, kim deb chiqadi, podrobni ko'rasizlar. Undan keyin akalar, bizda O'zbekiston karta umuman qo'yilmaydi. O'zbekiston karta kimdir sizga berdimi? Bilingki, u sizlar mashinalar kanalida yuruslar. Сразу kanaldan qochinglar. Keyin yana meni rasmimni qo'yib olib, Telegram yoki WhatsAppdan sizga birortasi yozib, siz Akuka kanalidan avtomobil yutib oldingiz, срочно 20 000 yoki 30 000 yoki 10 ta biletga to'lov qiling desa, aldanib qolmanglar. Men bu narsani 100 marta aytayapman, lekin hozirgacha aldanib qolayotganlar bor. Tanish bo'lsangiz ham yetkazib qo'yib, biz hech qachon o'zimiz birovga telefon qilib, shu aksiya o'yinimizda ishtirok etdingiz yoki besplatni Damas sohibiga aylandingiz, hozircha 20 ta biletga to'lov qiling, sizga mashinani olib boryapmiz deb aloqaga chiqmaydi. Bilingki, ular hammasi soxta insonlar. Bizning nomimizdan ochilgan soxta kanallar. Birortasiga ishonib qolmanglar, iltimos qilardim. Akalar, Telegram kanaliga yana qaytarib o'tayapman. O'tinglar, obuna bo'linglar, Telegramdan kuzatib boringlar. Har kungi qo'yilayotgan videolar. O'yinga start bergan mahal 30 minut, 35 minut ba'zida uzoq bilan 2 soatda biletimiz tugaydi. Start beriladi va undan keyin 2 soatdan keyin uzoq bilan stop beriladi. Stop berilgandan keyin ovora bo'lib, bizni bilet olsam bo'ladimi, bilet bormi deb qayta-qayta yozib yoki boshqa kanallarga kirib olib, biletga pul to'lov qilib yurmanglar. Stop deyildimi o'sha bilinglar. O'sha bilet tugadi, endi 2 kundan keyin yoki 3 kundan keyin yana Telegramdan start beriladi. Shuni kutasizlar xolos. Ulgurmadingizmi? Mayli, hech qisi yo'q. Keyingi o'yinga ulgurasiz. Shuning uchun shoshqaloqlik qilmanglar, ayniqsa shoshilgan paytda ko'pchilik adashib qolasizlar. Hammaga omad do'stlar, sizlarni Telegram kanalida kutaman.